Allah Qur'oni Karimda aytadiki, estaizu billah, Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah aytayaptiki, o'z bandasi, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni bir kechada Masjidul Haromdan uni atrofini barakatli qilgan Masjidul Aqsoga olib borgan zot Alloh barcha nuqsonlardan pokdir. Biz unga oyatlarimizdan, ya'ni mo'jizalarimizdan ko'rsatish uchun shu ishni qildik. Albatta Alloh eshituvchi va ko'ruvchi zotdir. Oyati karimada payg'ambarimiz alayhi salatu vassalamning Masjidul Haramdan, ya'ni haram hududdan Masjidul Aqsoga bir kechada olib borganligi va uni atrofidagi barakalarni ko'rsatishlik uchun olib borganligi va u zotga o'zini mo'jizasini, qudratini ko'rsatish uchun shu sayrni tashkil qilganini Alloh aytayapti. Alloh Qur'onda xabar bergan narsa, azizlar, bunga iymon keltirishimiz shart. Bu aqida masalasi bo'ladi. Agar kim buni inkor qilsa, u dindan chiqib qoladi. Alloh saqlasin. Shuning uchun bu Qur'onda oyatda kelganda biz albatta qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh Qur'oni Karimda boshqa bir oyatda yana aytadiki, "Sa'izibula laqad ra'a min ayati robbihil kubra." Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana shu safarda haqiqatda ham Parvardigorini buyuk mo'jizalarini ko'rdi. Ya'ni o'sha mo'jiza bo'ldi. Bir necha oylik safarga bir kechada borishliklari, Me'rojga ko'tarishliklari, bu albatta Rasulimiz alayhisalomga Allohning buyuk bir qudratini ko'rsatishlik bo'ldi. Bu voqea qanday bo'lgan edi? Ummuhoni onamiz deyiladi, Ali ibn Abu Talibning opalari. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamni, demak, amakilarining qizlari bo'ladi. Mana shu Ummuhonini uyida uxlayotganda bu voqea sodir bo'lgan. Alloh taolo Jibril alayhisalomni tushirib, Rasulimiz alayhisolatu vassalamni uyg'otib, Buroqqa o'tkazib olib chiqishlikni buyurgan. Buroq bir markab, ya'ni bir minadigan ulov. Unga shunaqa kuch, shunaqa qudrat bergan Alloh taolo shu bir lahzada Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga olib ketgan Rasulimiz alayhisolatu vassalamni. Uni kuni, masalan, ayni Rajabni 26dan 27ga o'tar kechasi degani ham bor, Rajabni oyini boshida deganlari ham bor, Ramazon oyida deganlar ham bor. Bu haqida ulamolarning tortishuvlari bor, ixtiloflari bor. Ammo bu voqeani sobit bo'lganiga bil ittifoq hamma kelishgan. Shuning uchun buni aslida biz kunini qachon bo'lganini, daqiqasini, vaqtini bilishligimiz juda muhim emas. Bu haqida tortishmaslik kerak. 27 emas yoki bu emas, u kuni bu kuni qilib tortishlikka hech qanday bizga manfaat yo'q. Biz faqatgina bilishimiz kerak bo'lgan narsa shu voqeani sobit bo'lgani va bundan o'zimizga oladigan ta'lim.